Biz ayni vaqtda Surxondaryo viloyati Termiz shahridamiz. Sababi 29 aprel kuni Toshkent shahridagi Azju universiteti tomonidan Surxondaryoda matematika fanidan ingliz tilida fan olimpiadasi bo'lib o'tgan edi. Bugun esa mana shu fan olimpiadasi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Juda ham hayajonli daqiqalar bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, hozir bu yerda g'olib bo'lgan ishtirokchilardan biri bor, ya'ni Otabek. Bugun Otabek onasi bilan tashrif buyurgan. Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz? Yaxshi. Kayfiyatlar qalay? Yaxshi. Albatta juda ham xursand bo'lsangiz kerak. Hayajonli daqiqalar bo'ldi. Men bundan xursandman. Biz kutmagan edik bunday muvaffaqiyatga o'g'limda erishishiga. Lekin ishonardim o'g'limga. Ha. Ishonardim. Otabek, sizda kayfiyat qalay bo'ldi? Yaxshi kayfiyat. Aha. Keyin bir o'tib olay. Ha. Onangizni to'sib qo'yibman. Nima qiyinchilik bo'ldi olimpiada jarayonida sizda? Olimpiada jarayonida shu ingliz tilida sal qiyinchilik bo'ldi. Matematika oson. Matematika oson ekan, ha. Qaysi sohani tanladingiz? Men kompyuter va elektr injeneriyaga. Aha, juda ham yaxshi sohani tanlaganlar. Xudo xolosa sizni universitetda kutamiz. Borsangiz biz juda ham xursand bo'lamiz va onajoningizga ham alohida rahmatlarimiz. Chunki shunday bir o'g'ilni tarbiyalab, voyaga yetkazganingiz uchun albatta siz kabi onalarga rahmat aytishimiz kerak. Birinchi o'rinda charchamaysizlar. Xudo xolosa o'zingizdan boring universitetimizda sizni kutamiz. Barchaga rahmat. Aka, sizga ham rahmat.